Kaltaklangan bolalarni olib keladida oldingizga. Kaltaklangan bolalar, bular qo'rqoq bolalar. Lekin nima uchun kaltak yeding desam, dars qilmoqchi edim, man dars qilolmay qoldim, fanlarim pasayib ketdi. A bolani diqqati buzilgan bo'lsa, bola qanaqa qilib dars qiladi? Uni o'sha diqqatini tartibga keltirmaydimi ota ona? Diqqatini buzilganligini inobatga olmaydimi? Yoki bola juda qattiq qo'rqqan, IQsi, aqliy intellekti pasayib ketadi bolalarni. Qo'rqqanda. Qo'rqqanidan yoki qattiq siqilganidan yoki o'sha maktabdagi bullinglar, tazyiqlar, zo'ravonliklar natijasida bola o'rnini topolmayaptida, yana uydan ham xuddi shunaqangi tazyiqni ichida bola. Uni kaltaklab, urib, qattiq gapirib, baqirib tarbiya qilib bo'lmaydi. Demak, biz bu jarayonlarni bundoq o'rganishimiz kerak. Bola bu shaxs, avvalambor bu individual, o'ziga xos va u hech kimning bolasiga o'xshashga majbur emas. U o'xsha olmaydi ham men o'xshayman degani bilan, chunki uni dunyoga keltirgan ota ona, ota onani dunyoqarashi, ota onani o'sha natijasi bolada aslida. Endi ota ona qanaqa bo'lsa, kechirasiz, bola ham shunaqa bo'ladiku. Ya'ni biz o'zimizni o'sha tuqqan bolamizdan qo'shnini bolasini tarbiyasini talab qilolmaymiz, qo'shnini bolasini salohiyatini talab qilolmaymiz, haqqimiz yo'q talab qilishga. Demak, biz farzandlarga individual yondashishni o'rganishimiz kerak.